Assalomu alaykum, aziz aka ukalar. Sizlar uchun bir dona zo'r sovlig'imiz kelib qoldi, egizchi. Sizlar uchun tavsiya qilib qolamiz akalarimizga, qo'y ko'paytiramiz degan. Bolalari biri qo'chqor, biri sovliq. Mana shu ko'rib turganlar birisi qo'chqorcha. Quloqlari, kallalarini ko'ring, oyoq qo'llari, garbinozlar o'ta chiroyli. Qo'chqor qilib olaman degan akalarimizga ham tavsiya qilaveramiz. Qo'yimiz o'zi ham o'ta katta. Oyoq qo'llari kelishgan sovliq. Inshaalloh yoshlariga keladigan bo'lsak, yoshlari 8-tishini yaqinda chiqargan. O'zi yosh, sog'lom, yeb ichishlariga garantiya, xudo xohlasa. Bo'ylari 90 plus. Telefon qilaverasizlar, manzillarimiz, nomerlarimizni qoldirib o'tamiz, xudo xohlasa. Shuni sizlarga taklif qilamiz qo'yimizni inshaalloh. Garantiyalari bor. Bir haftaga доставка si O'zbekiston bo'ylab, xudo xohlasa. Telefon qilaverasizlar, nomerlarimizni aka qoldirib o'ting. Nomerlarimiz 95 95lik 356 356 35 10. 35 10 raqamiga qo'ng'iroq qilib, telefon qilsalar ishni bitiramiz, xudo xohlasa. Narxiga keladigan bo'lsak, 10 million so'm kami bor, доставка qilib beramiz, xayri ham bor, xudo xohlasa. Telefon qilaverasizlar, aka ukalar. Mana shunisi sovliq, bunisi qoramtili sovliq, sarig'imtili qo'chqor, xudo xohlasa. Sog' bo'linglar. Layk, подписка bosishni unutmanglar. Mana ikkalasi.